Barchaga assalomu alaykum. Sizlar bilan O'zbekcha YouTube kanali. Bugun biz sizlarga ozgina achiq haqiqatlarni aytib beramiz. Kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna tugmasini bosib, hamda like tugmasini bosishni unutmang. Negadir doim ko'nglimizni og'ritgandan emas, ko'nglimizga qaraydigan insonlardan alamimizni olamiz. Bizni sevgan insonlarga azor beramiz, sevmagan insonlarga poyondoz bo'lamiz. To'g'ri yo'l ko'rsatganni yomon ko'ramiz, egri yo'lga boshlaganni ortidan doim qolmaymiz. Yaxshi ko'rgan yaqinlarimizga, kasal birodarlarimizga vaqtimiz yo'q, yetiyot begonanikiga oshga borishga har doim vaqt topamiz. Oilasi nochirroq singlimizga har xil bahonalar bilan yordam bermaymiz, lekin haqni ko'zga qozon-qozon osh qilib ziyofat beramiz. Ota-onamizni haftada bir bor ko'rib kelishga fursat yo'q, ammo ulfatlar bilan o'tirishga har doim ham tayyormiz. Ozgina pulimizni yo'qotib qo'ysak, qancha asabimiz bo'zilib xafa bo'lamiz, ammo hech qanday boylikka sotib olib bo'lmaydigan vaqtimizni arzimagan kishilar, bekorchi, bo'sh narsalarga sarflayotganimizga achinmaymiz. Bugungi video roliklarimiz shulardan iborat edi. Keyingi roliklarda ko'rishguncha, xayr do'stlar.